Farhodiga sizdan boshlaymiz, chunki yaqin sharqga to'g'ri kirib kelyapmiz va bu yaqin sharqga kirib kelganda ham AQSh va Eron tarafdan kirib kelyapmiz. Amerika Qo'shma Shtatlaridan chiqqan xabarlardan biri Elon Musk Eronning Birlashgan Millatlar Tashkilotidagi elchisi bilan maxfiy joyda maxfiy suhbat o'tkazib, bir soatdan oshiq ular gaplashgan va Eronlik amaldorlar buni ijobiy deb baholayapti. Hammasi joyida deyapti va bu maxfiy suhbat e'lon qilib yuborildi. Amerika bunga e'tiroz qilmadi. Endi savol paydo bo'ladi. Uzr, gap shundaymi? AQSh Eron bilan yarashmoqchimi? O'zi Eron tomonligi bu narsani rasman rad etdi. O'sha Birlashgan Millatlar Tashkilotidagi maxsus vakilligi Eron vakilligi Rossiya bilan gaplashganini ham rad etishdi. Rad etdi. Hamma narsa rad etildi. Endi rasman holatda aytib o'tishimiz kerak. Endi bu yerda 2-3 ta holat bor. Birinchisi Elon Musk nega aynan Elon Musk bu figura sifatida olib chiqilyapti? O'sha maxsus vakil sifatida qo'yilishi, o'sha byurokratik mexanizmlarni yo'q qilib, yangi isloq qilish Tramp tomonidan to'g'ridan-to'g'ri topshiriq olganligi. O'z Elon Musk mana shu davr uchun qaysidir ma'noda olib kelindi-da. Misol uchun u kabi o'sha super qahramon darajasi olib kelinganligi, u ham milliarder, ham nima deydi, ixtirochi, ham bir boshqacha figura sifatida olib kelindi. Vaholanki unga o'xshagan olimlar, undan ham ko'ra kuchliroq olimlar bor edi, lekin aynan uning olib kelingan, uni qaysidir mahsulotlari o'sha brend darajasi CyberTruck misol uchun yoki boshqa narsalari juda bir boshqacha olib kelindi-da. Ya'ni bu siyosiy loyiha ekanligi qaysidir ma'noda ko'rinib qoldi va bugun mana shuni yaqqol keyingi bosqichga o'tilganligini ko'rsatyapti. Ya'ni Elon Musk o'ziga xos bir amerikaliklar uchun ham va boshqalar uchun ham bir siyosiy shaxs sifatida shakllandi. Va aynan mana shunga o'xshagan bir o'ziga xos mavzular Elon Muskga topshirilyapti. Misol uchun Elon Musksiz ham departamentda o'z maxsus vakillari bor, komissiyasi bor, o'zining ishchi guruhlari bor, Eron bilan gaplashib olishadi. Lekin aynan Elon Musk orqali qilinayotganligi va bunaqangi ommaviy axborot vositalarida, ijtimoiy tarmoqlarda shov-shuv qilinganligini o'zi ham bu yerda qaysidir ma'noda bu shov-shuvlar ko'proq AQShga kerakligi ko'rinyapti-da. Ya'ni siyosiy ssenariyning bir kichkina detali sifatida namoyon bo'lyapti. Ya'ni keyingi 4 yillik saylovlarida mana Elon Musk yoki Robert Kennedy va shunga o'xshagan shaxslar sekin-sekin olib chiqiladi. Trampni kelishi ham shunaqa bo'lgan-ku. Tramp ham biznesmendan siyosatchiga aylanib qoldi. Va keyingi xuddi shunga o'xshagan siyosatchilarni shakllantirish ssenariyning bir qismi ekanligini biz ko'rishimiz mumkin. Misol uchun keyingi saylovlarda ajablanmaymiz. Misol uchun shaxsan men ajablanmayman. Elon Muskga o'xshagan figuralar qaysidir ma'noda nomzodlik ko'rsatilish yoki yirik-yirik AQShdagi o'sha lavozimlarga nomzodlik yoki tavsiya etilishi mumkin. Donald Trump chiqqanda nega yo'q? Nega yo'q? Mana Donald Trump misol uchun shou biznesdan kelib chiqqan paytda bu kosmoslarni kashf etadigan va AQSh uchun yangi motivatsiya beradigan, AQSh jamiyati uchun yangi maqsadlar qo'ya oladigan shaxs sifatida shakllantirilayotgan bo'lishi ehtimoldan xoli emas. Lekin Eron bilan bo'ladigan munosabatlarga keladigan bo'lsak, men juda ham bir katta ambitsiyalarni kutmayman bu yerda. Ya'ni Eron bilan o'ziga xos siyosati bor. Trampni ham, respublikachilarni ham va AQShni o'zini ham, AQSh siyosiy institutlarini ham. Ya'ni Maskning qanaqadir uchrashuvi yoki qanaqadir boshqa shaxslarning Eronning maxsus vakillari bilan uchrashuvi AQSh Eron munosabatlariga jiddiy burilish olib kelmaydi. Lekin o'ziga xos signal bo'lishi mumkin. Ya'ni diqqatni tortish uchun bu yoqqa. Aslini olganda Eronga Biden hokimiyatda bo'lgan paytda o'zi signal berilgan. Ya'ni bu yerda o'ziga xos Isroil degan davlat shakllanyapti va Eron o'ziga xos chegaralarni belgilab olsin. Va bu chegaralarni ming afsuski o'sha AQSh belgilab beradi degan signallar bo'lgan. Bu o'sha Eron tomonidan qo'llab-quvvatlanadigan kuchlar, bu o'sha Hizbulloh, Hamas, Husiylar va boshqalarni o'ziga xos yoki o'sha Islom inqilobi korpusi qo'riqchilari qurshak korpus va shunga o'xshagan kuchlarga o'ziga xos Eron yig'ishtirib olgan degan masalasi berilgan va o'ylaymanki Tramp kelgandan keyin bu narsa kuchaysa kuchaydi, kamaymaydi va bu o'ziga xos Eronda ham tashqi siyosat transformatsiyasiga nima deydi, olib keladi baribir. Pizishkonning hokimiyat tepasiga kelishning o'zi birinchi qadam edi bu va bu holatdan endi nima deydi, his ham ko'p ham kuymaydigan darajada olib chiqib ketish kerak bo'ladi Pizishkon. Bu yerda ko'proq hozir AQShning pozitsiyasi emas, AQSh pozitsiyasi o'zgarib ketmaydi baribir Eronga nisbatan. Eronning pozitsiyasi muhim. Eron o'zining mintaqaviy ambitsiyalaridan voz kechadimi? Eron tashqi siyosatda transformatsiya, ichki va siyosatda ham transformatsiya bo'ladimi? Va o'ziga xos G'arb bilan va xususan AQSh bilan yaqinlashuv yo'lidan yuradimi? Bu degani uning ayrim bir ambitsiyalardan voz kechishiga sabab bo'ladi. Bu mintaqaviy o'sha proxy kuchlar deymizmi yoki o'sha tomonlar kuch
qo'llab-quvvatlanishini cheklash va ichkarida islohotlarni boshlashga ko'nish, rozi bo'lish. Bu ichkaridan ham pishib kelyapti. İşte Eron hamjamiyati tomonidan va atrofdagi unga raqib sifatida shakllangan davlatlarni o'zi ular Eronni raqib sifatida ko'rmayapti. Misol uchun Saudiya Arabistoni bilan shu paytgacha asosiy raqib sifatida nima deydi, yo'naltirilgan ichki siyosiy muhit. Bugun Saudiyani o'zi aytayapti, biz Eron bilan nima dushman emasmiz deyapti. Chunki Saudiyani o'zi transformatsiya bo'layapti-da. Saudiya ham endi Eronni yoki boshqasini dushman sifatida ko'rsatmayapti. U keyingi urving, ya'ni keyingi bosqichga o'tayapti Eron, Saudiya. Ya'ni u dunyo darajasida fikrlaydigan va keyingi bosqichga fikrlaydigan davlatga aylanyapti. Bunday bir sharoitda Eron eskicha qolishi o'ziga zid ishlaydi. Endi o'zgaradimi yo'qmi, bu yerda ko'p narsa Eronga bog'liq. Bu Elon Musk bilan maxsus agentni yoki maxsus vakilni uchrashuviga bog'liq narsa emas. Bu narsa ko'proq, mani fikrimcha, AQShga kerak bo'ldi Elon Musk figurasini chiqarish uchun. Chunki jiddiy masala topshirildi. Bu yerda Eron bilan masala emas, bu yerda Elon Musk uchun jiddiy masala topshirildi. Bu muhim figuraga aylanyapti, tashqi siyosatda o'ziga xos shaxsga aylanyapti degan narsani ko'rsata olish uchun hamjamiyat uchun. U ko'rsata oldi. Ko'rsata oldi. Endi bundan buyog'i Elon Musk figurasi shakllana boshlaydi. Bir muxlisimiz yozdilar, Elon Musk AQShda tug'ilmagan. Albatta, demak, u prezidentlik masalasi bor, AQShda tug'ilmagan. Fuqarolik. Masalalar bor albatta. Endi o'shanchu Farhod aka aytdilar, u men aytdim. Yo, Arnold Schwarzenegger ham Avstriyada tug'ilganda, lekin u ham katta shtatni gubernator bo'la olganda. Ya'ni ular imkoniyatlar ko'p, aynan prezidentlik lavozimlar, katta lavozimlar dedilar, bu tabiiy. O'zi Barak Obamaning metrikasi ustida qancha to'polon bo'ldi o'zi bu. Kamala Harris tug'ilganligiga. Voy, buni qancha. Buning imkoniyatlari ko'p. Masalan, Amerika imkoniyatlari mamlakat. Men Elon Musk masalasida qo'shimcha qilmoqchi edim. Aynan Elon Musk hozir qandaydir bir rasmiy lavozimga ega shaxs emasdi. Bo'lg'usida ham rasmiy lavozimga ega bo'lgan shaxs bo'lmasa kerak. Buni tabiatiga zid. U tadbirkor, ixtiro qiladigan, bir joyda bir byurokratik ish bajaradigan insonga o'xshamaydi. Va unga aynan unga taklif qilinayotgan o'sha hozirgi tuzilma ham, nodavlat tuzilma, ya'ni konsultativ tuzilma, DOGE deb nomlanadigan, samarali hukumat departamenti deb. Bu nodavlat tashkilot, faqat aynan shaxsan Tramp va uning komandasiga qanday islohotlarni amalga oshirish mumkin? Biznes nuqtai nazaridan yoki o'sha korporativ boshqaruv nuqtai nazaridan qanday islohotlarni amalga oshirish mumkinligi haqida tavsiya beruvchi shaxs. Shu nuqtai nazardan aytishimiz mumkinki, Elon Musk ko'proq haligi Donald Trampni o'zini noformal maslahatchisi deb atashimiz mumkin. Ya'ni formal emas, noformal. Va u berayotgan takliflar asosida agar hukumat ishlaydigan bo'lsa, ya'ni AQShda o'ziga xos texnokratik hukumat shakllangan deyishimiz mumkin. Ya'ni qadriyatlarga, institutlarga tayanmagan, tezkor, o'sha zamon talablariga javob beradigan islohotlarni amalga oshiradigan komanda. Va mana shu jarayonda o'ylaymanki, agar Tramp shu yo'lda ketadigan bo'lsa, yaqin sharq siyosatida ham avvalgi qadriyatlar, o'rnatilgan kuchlar nisbati emas, ya'ni vaziyat nima taqozo qiladigan bo'lsa, shu qadamlar tashlanishi mumkin. Ya'ni Eron bilan munosabatlarni normalizatsiya qilish uning milliy manfaatlariga, uning ittifoqchilarining manfaatlari endi ko'proq Isroil nazarda tutilyapti. Manfaatlar to'g'ri keladigan bo'lsa, mana shunday shaxdam qadamlar tashlanishi mumkin. Buni oqibatlarini hatto o'ylamagan holatda. Buni biz Tramp birinchi prezidentlik davrida ham ko'rganmizda. Xuddi shunga o'xshash hodisalar bo'lishi mumkin. Albatta, Elon Musk'ni hatto hozir bu uni siyosiy vazni desa ham bo'ladi, ortib borayotganligi uni ijtimoiy tarmoqlariga ham ta'sir ko'rsatyapti. Ya'ni Twitter borgan sari siyosiylashib ketyapti, ya'ni siyosiy minbar vazifasini bajaryapti yoki Elon Musk o'zi o'sha Twitter X'ni rahbari bo'lib turib, juda ham katta haligi u ijtimoiy tarmoq tashkil qilishdan maqsad boshqa bo'lgan, lekin bu siyosiy bir platformaga aylantirib yubordi degan ayblovlar ham yuzaga kelyapti-da. Muxtorga sizni to'g'ri tushundim, boshida Elon Musk bu demak tadbirkor odam deganingizda, ya'ni umuman shunday tushunish mumkinmi? Unga narsa, hamma narsa uzrli hozir, ya'ni uni kechirsa bo'ladi. Ya'ni shuning uchun ham unga aytilyapti. Ha, uni qadamlari uchun uni mas'uliyati, javobgarligi yo'q-da. Deylik, u masalan biror bir siyosatchi bo'lganda uni oqibatlari boshqacha bo'lishi mumkin. Hisobdor bo'lardi. Hisobdor bo'lardi. Va Kongress oldida hisobot bergan bo'ladi. Chunki Amerikada har qanday hukumat qarorlari uchun moliyaviy tarafini Kongress ruxsat bergan budjet parametrlari doirasi bo'ladi-da. Va bu yerda bu nohukumat tashkilot ekanligi va to'g'ridan to'g'ri hukumat davlat rahbariga ishlashligi uni bu qandaydir byurokratik to'siqlardan xalos qiladi.
asosiy fikrlarni aytishdim, biroz qo'shimcha qilmoqchiman qo'shilgan holatda. Avvalo, Elon Muskning bu Eron bilan muzokaralarga kirishishi, bu qaysidir ma'noda agar u ko'proq Donald Trump hukumatiga, fikrimcha, ta'sirini, Donald Trumpga ta'sirini ko'proq saqlab turmoqchi bo'lganida, bu uni agar shu holatni xohlasa, demak u taktik xato qilgan bo'ladi. Sabab birinchi o'rinda Eron, bilamizki, Netanyahu va albatta Netanyahuni qo'llovchi Isroil lobbizmining bosh maqsadlaridan biri Donald Trumpga va hozirgi qo'yilayotgan rahbarlik lavozimiga bo'lajak qo'yilayotgan 20 yanvardan keyin hokimiyatga nima deydi, keladigan asosiy juda ko'pchilik kriteriyalardan biri bu ularni Isroil palas bo'lganligi ko'rinib turibdi-da. Agar Isroil bo'lsa, Eron bilan munosabatlarda AQShga eng asosiy konsultant bo'lishni xohlaydi-da, yo'naltiruvchi bo'lishni xohlaydi. Hatto davlat departamenti shu bo'yicha nima deydi, yaqin sharq bo'yicha avvalo Isroil bilan maslahatlashib ish qilsa, shuni manfaatni ko'rsaydi. Ya'ni bu Isroil manfaatlariga to'g'ri kelmaydi, qaysi ma'noda AQSh va Eronning o'zaro kelishuvi. Bunaqada Isroilning ahamiyatini tushirib yuboradi demoqchiman-da. Ya'ni hozir o'zi shunda ham Elon Muskning Mar-a-Lago'ga juda ko'p serqatnov bo'lib turgan, ya'ni Tramp qarorgohiga va hattoki nima Zelenskiy bilan suhbatda nima deydi, quloq tutib turganligi, fikr bildirib turganligi, Trampning Zelenskiy bilan suhbat turganligi, bu juda katta savollarni tug'diryapti. U o'zi kim degan savolga, ya'ni buni qanday haqqi bor degan savol. Ikkinchidan bo'lsa, u taklif qilinayotgan lavozim ham bu nominal, nima deydi, nominal emas, bu norasmiyda, u byudjet olinmaydigan, ya'ni avvalo qo'mita, ya'ni departament bo'lish uchun kongress tasdiqlash kerak va kongress bekor qilish kerak. Va u taklif qilingan hukumatni samaradorligini oshirish bo'yicha departament. Bu tashqi davlat departamenti emas-da bu. Bu Ukraina bilan Zelenskiy bilan muzokaraga to'g'ri kelmaydi. Bu va Eron vakillari bilan muzokaralarni ko'zda tutmaydi. Shuning uchun ham Elon Musk bu qaysidir ma'noda biroz agar Amerika siyosiy tizimida manfaatlar tizimi va kuchlar muzoratni hisobga olsak, Eron bilan yaqinlashishni ko'zlashi unga juda katta ijobiy imijini olib kelar, ya'ni tinchlikni kuychilardan biri sifatida, lekin bu Isroil lobbizmining unga qarshi chiqish ehtimolini oshiradi. Va hozirgi Isroil parast qo'yilayotgan odamlar, chunki bilamizki, AQSh Eron kelishuvi 2015 yildagi kelishuvga birinchi o'rinda Isroil qarshi chiqqan. Isroil manfaatlariga to'g'ri kelmaydi. Chunki agar AQSh bilan Eron kelishadigan bo'lsa, Isroilni bu yerda ahamiyati pasayadi-da, yaqin sharqdagi kuchlar muvozanatiga ta'sir qiladi. Shuni bildirgan bo'lardim va lekin Elon Muskning o'sha hokimiyat juda katta aralashayotgani to'g'risi o'ziga yarasha parvoz bo'lyapti. Hatto uning hokimiyatga juda katta, u Trampning hokimiyatga kelishiga juda katta xizmat qildi-da. Uning tuzgan tuzilmalar 200 million dollarlik, ya'ni Amerika Pak orqali o'tkazishlar, bu juda katta ta'sir qildi. Endi o'zim men Donald Trampning siyosatga kirib kelgani va bu ikkinchi marta prezident bo'layotganini ko'rib turgan odam uchun Elon Muskga hayron bo'lmasa ham bo'ladi.